Bir badavlat amaldor o'g'il ko'rib o'tmoq bo'lib onasin, eshigini sekin ochibdi, o'z tug'ilib o'sgan xonasin. Peshin vaqti namoz bilan band onasini kutib qolibdi, duodan bosh ko'tarib ona farzandini qarshi olibdi. Debdi farzand iddao qilib, sizni kutib toliblar ketdim, o'zingizni buncha qiynaysiz, ishimdan ham qoliblar ketdim. Qaradingiz bo'ldi endi bas, ne qilasiz shuncha qiynalib, hech vaqoga erishmadingiz, o'tirasiz yana o'ylanib. Ibodatda bo'lmasam ham men amaldoru badavlat bo'ldim, ona ayting men kimdan kamman, el oldida basavlat bo'ldim. O'g'il kaftini yuziga bosib, ona debdi Allohga shukr. Aytganlaring duolardagi tilaklarim ijobatidir. Jonim bolam, gaplaring to'g'ri.